Uch boshli bola dunyoga keldi. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. G'ayrioddiy bola dunyoga keldi. Gudakning 3ta boshi bor deb xabar beradi Daily Star. Chaqaloq va uning onasi o'zlarini yaxshi his qilishmoqda. Ayol homiladorlikni me'yorda o'tkazgan. Shu bois 3 boshli bola tug'ilganda hayratga tushib qoldi. 2ta qo'shimcha bosh normal boshning orqa qismiga bevosita biriktirilgan bo'lib, hatto ularning sochlari ham bor deb yozladi xabarda. Bunday holatlar Hindistonda birinchi marotaba emas. Ushbu holat esa Hindistonning Uttar Pradesh shtatida sodir bo'lgan. Ko'rdingmi?